Assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar. Surxondaryo viloyati Termiz shahrida Umidjon Kaliforniya qizil yomg'ir chuvachangi biznesi bilan shug'ullanaman va daromad qilaman. 22 yil 11 may kuni kechki O'zbekiston vaqti soat 11:00 da video klipim. Xudo xolasa nasib bo'lsa Biagomusda ekinlarga va insoniyatga nima muhimligi haqida ma'lumotlar beraman. Yotib video qilayotganligim uchun uzr, uydaman. Charchoqda, Kunizor ko'chada yurganmiz. Ham soat kechqurun soat 11 bo'ldi, to'g'ri tushunasizlar. Ekinlarda ekinlarga ahamiyati. Biz odamlar ko'paysin, savol javobi ko'p bo'ladi degan yana qaytib so'raydim. Bu yerga parning haqida qator gapirib bersam, xudo xolasa, keyin ekinlar to'g'risida to'liq ma'lumot beraman, xudo xolasa. Biagomusda ekinlarga ta'siri. Misol uchun, o'zimizda o'sha 5 gektar yonida Mashrab aka degan akamiz bor, o'sha 5 gektarda bioreaktorlarga 2000 dollarlik bioreaktorlarga suv beradigan akamiz o'sha 5 gektarda. Ham qo'shni 5 gektar yonida turadi. 3 sotixlik parnigi bor. Sotixlik parnigida 5ta seriya qo'ydim. Oxirgi videosi ham 2 kun oldin kechami, kechroq 10 kun chiqqan. Biagomusda ko'chatni bilmadim nimada yetishtirilganini, aniq bilmadim. Qumga biagomus solib, bizdan biagomus olib solib pomidor ekkanlar, o'sha 5ta seriyasini boshidan qo'yib berdim. 15 yanvarda ekilgan pomidor, endi bitta narsa, birinchi yil pomidor ekishi akani ja unday pomidoriga qarov, ishlov degan narsani ja ko'p bilmaydi. Lekin har birta ko'chat tagiga 400 gram, 450 gram, 500 gramgacha biagomus solib o'sha pomidorni ekib chiqardi. Oxirgi marta video qilganimda 40 ta ino sanadim. Pomidor sanadim, 22 ta pomidor sanadim, 18 ta gul sanadim. Undan tashqari sotilgan ekan, bir kunda 80 kilo, 100 kilo qilib sotilgan ekan. Shu oxirgi videomizdan keyin kecha 10 may kuni 380 kilo, 390 kilo yana topshiribdilar. Bugun borganimda shunaqa dedi, 390 kilo topshirdim pomidor dedi. 9000'den o ketibdi choyga. Endi bitta narsa, pomidorni mana o'zimiz hozir bozordan olib yetgan pomidor bilan o'sha biagomusda bo'lgan pomidorni ta'mida farq bor. Men o'zim yeb ko'rdim o'sha pomidorni, o'sha joyida ham yeb ko'rdim, birinchi marta o'sha biagomusda yetishtirilgan pomidorni ko'rdim. Ham uyga ham olib qaytdik, domga ham, bu yerga ham, hovliga ham olib qaytdim. Haqiqatan ham ta'mi shirin. İşte bir 7 kilocha pomidor edi. Domda biz ekish turganimiz uchun kamroq olib qaytdim. Bu yerda ham hovlida ham pomidor tugayapti. Bemalol misol uchun yegisi kelsa, kechki payt bo'lsa, ovqatdan keyin kechki payt borib bitta pomidorni yuvib, olib kelib yesangiz bo'ladi, o'sha ta'm bor. Lekin bozorda karbamid sotda yetishtirilgan pomidorda unaqa ta'm yo'q. Bunday bu tam o'sha pomidorni ta'mi yo'qda. Men oldin ham aytgandim, o'sha karbamid azotga yetishtirilgan, ximikatga yetishtirilgan bilan buni farqi, mana eshikni yopib yuboringlar. Buni farqi bor, yer bilan osmoncha dedim. Haqiqatan ham farq bor. Chunki nimaga? Bunda farqi borligi ham ko'chatda hosildorligi kuchaygan, bu bir. Ham shirinlik kirgan, pomidorga ta'm kirgan. Farq bor. Demak, pomidorda biagomusda o'sha pomidor, bodring, xullas o'sha daraxtlarda hamma narsani agar pomidorda yetishtirsak, demak, uzr, biagomusda yetishtirsak, demak, hosildorlik unadi degan. Misol uchun 30% ga hosildorlik ko'tariladi deyilgan. 1 gektarda misol uchun nimadir eksangiz 15 tonna oladigan bo'lsangiz,
3 tonna, 4 yarim tonna, 19 yarim tonna hosil olasiz. Demek o'sha 4 yarim tonna ziyod olgan hosilingiz biogazni qoplab bersa, bu yog'i o'zingizga qoladi. Baribir karbamid azot keyin pul xarajat qilasiz. Hozir 7000 8000 ga chiqib ketgan karbamid azoti 1 kilosi. Biogazni narxi tonnaga 1800 so'm, 1900 so'm. Tonnagacha bo'lgan narx 2000 so'm sotilyapti. Toza biogaz. Arzon biogazlar ham bor, men uni bir narsa demayman, biroz oldidan o'tib, unga garantiya bermayman qanaqaligini. Lekin toza biogazda chotki natija bo'lyapti. Yana bitta narsa aytaman, savollaring bo'lsa beringlar, javob beraman. Yana bitta narsa aytaman, misol uchun O'zbekistonni lupoy hududida qaysi viloyat farqi yo'q. Viloyatlarda 50% tumanida o'sha meni shogirdim bor. Agarda kimgadir kerak bo'lsa, bir xalta, yarim xalta qilmoqchi bo'lsa, uveren shu narsa. Men aytmoqchi bo'lgan nimaga? Misol uchun 10 sotni birdaniga lukka ishlatibmiz. Bir xalta olib yoki yarim xalta olib 50 kilo, 25 kilo olib ishlatib ko'ring. Natijasini ko'ring. Keyin narigi ishlatayotgan karbamid azotda yetishtirilayotgan mahsulot bilan bu ikkalasini solishtirib ko'ring. Farq bormi, yo'qmi? Farq bo'ladi. Demak, kelasi yilga bemalol arzon o'g'it, tabiiy o'g'itni olib ishlatib natija qilsak bo'ladi. Misol uchun, ekin ekib yurgan odamlarga, ekin ekayotgan, ekinni tushunadigan odamlarga aytiladigan narsa bu. Endi pomidor bog'daringga, pomidorga 400 gram biogaz bersangiz yaxshi natija beradi. Yana bitta narsa, 3 gektar 3 sotixlik parnikdan 2 tonna biogaz hisoblangandi. Endi atrofidagi odamlar o'sha karbamid azotdan o'sha 2 tonnagacha hosil olib yurgan. 2 tonna deyildi, lekin hozirgi hisob kitobda hosili 600 kilomikan yozib boryapti, qancha sotganini, qancha terilganini, olinganini yozib boryapti. Nechi 70 kilo sotsa 70 kilo, 90 kilo 90 kilo sotsa 90 kilo, kecha 300 nechi kilo sotgan, uni ham daftarga yozgan. Общий итоги pomidor o'sha parnikdan tugaguncha nechi kilo pomidor 3 sotixdan nechi kilo pomidor chiqishini xudo xohlasa hisobini chiqarib beramiz inshaalloh sizlarga. Nasib bo'lsa. Pomidorga 400 gram, bodringa 300 gram, bolgarskiga ham 250 300 gram. Belki bulg'or qalampiri deydiku o'zimiz, qalampiriga ham 300 gram, 250 gram bersak, ham tuproqda namlik miqdorini biogaz ushlab turadi. Biogazda namlik yaxshi bo'ladi, ushlab turadi o'zida. Ham yer yorilmaydi. Misol uchun qumli joyda o'zi yer yorilishi qiyin bo'ladi. Lekin o'zimizda bunaqa saqich tuproq, mana shaharda shunday saqich tuproq, o'sha saqich tuproqda yer yorilishi bo'ladi. Yer yorilgandan keyin hamma ko'chatga ham zarari bor, lekin bolgarskiy bilan bulg'or qalampiri, ya'ni achchiq qalampirda yer yorilib tomirga havo tegsa, boshqa ko'chatlarga nisbatan tezroq o'lish, xullas so'lish, qurish degan narsa bo'ladi. O'sha narsalarga natijaga zo'r. Misol uchun gektarli narsa ekaman desangiz, misol uchun ikkinchi ekin kelyapti. Xudo xohlasa bug'doydan keyin bizda уже 20 kun 25 kunda bug'doy gulib boshlaydi. Past tayyor bo'lib qolgan. İkinci ekinga beriladi. İkinci ekinda misol uchun fermer bilan gaplashib yoki o'sha yer egasi bilan gaplashib ikkinchi ekin ekilib boshlaydi. İkinci ekinda gektar olinadi. Gektariga o'rta hisobda birinchi yilga 4 tonna, keyingi yilga misol uchun 3 tonna. Endi fermerda olsangiz 1 yilga beradi. Shuna hisobi bor, agar imkon bo'lsa. Hozir tender bo'lyapti, tenderda gektarlab yer sotilyapti. Faqat narx balandroq. Agar imkoningiz yetsa, kimdir agar shu ishni qilaman desa, musofirda ham yuribmizda. Shu kelib bironta ish qilaman, ikkinchi keyin qilaman desa ham, misol uchun normal effekt beradi. Yaxshi effekt beradi. Ham
ekin hamma sen 120 kun ça bo'lsa 130 kun atrofida ekinlar aksariyat ekinlar tayyor bo'lishi chiqishi 120 kun 130 kun. O'sha 120 kun 130 kun ichida normal pul ishlab olsa bo'ladi. Bu normal pul deganimda 50 sotka narsa ekib bir narsa qilish kitu, lekin kattaroq gektar olib, ko'proq pul tikib, ko'proq daromad qilsa bo'ladi. Xudo xolasa nasib bo'lsa. Aka pomidorni ko'chatini gaplashdingizmi? Akajon, menga Telegramdan erta ertalab eslating, xudo xolasa erta 5 gektar boraman. Gaplashaman aka, urug'da o'sha begonimizda ko'chat qilib beradimi? Qilib bersa kerak, yo'q demaydi. Gaplashib beraman aka, xudo xolasa qilib beradim. Assalomu alaykum, birodar, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz ustoz, ishlaringizga omad. Rahmat, assalomu alaykum. Begonimiz bormi? Aka bor begonimiz, xohlagan viloyatingizda begon bor aytamiz, beradi aka kerak bo'lsa. Qancha ekan yer? Aka yer bo'yicha aniq bilmayman, chunki unga bir hech qiziqqanim yo'q. Biz bosh o'sha men 5 gektar olgan paytimda yana 5 gektar olishim kerak edi. O'sha hokimiyat payt bizda men 5 gektarni olgan paytim hokimiyat tarafidan ajratilardi. Yerga to'lov qilardiz. O'sha paytda yana 45 gektar beraman, yana ajratamiz, fundamentlarni qo'yaver. Agar natija ko'rsatsang, qilsang qurilish qilsang, qolgan 45 gektarni beramiz dedim. Men o'zim bemalol bo'lib qoldimda bormay, plus o'sha qolgan 45 gektar haqida yugurmadim. Boshidagi videolarni ko'rganlar biladi. Yana 45 gektar yer olishim kerak deyordim. Endi hozir tenderga deyapti. Keyin yana bitta yo'li bor. 2023 yilda muhtaram prezidentimizda O'zbekiston Surxondaryoga tashrif bo'lgan paytida o'sha biznesmenlarda, tadbirkorlarda qilgan ishini ko'rishga xudo xolasi bizni joyimizga keladigan bo'lsa, shuning uchun muhtaram prezidentimizdan so'rab qolgan yerda olsak bo'ladi. O'zlaridan so'rasak, obod qilaman, yaxshi natijalar ko'rsataman desa, xudo xolasa qilib beradi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz, yaxshi yuribsizmi, sog'lig'ingiz yaxshimi, Allohga shukr. Assalomu alaykum. Barcha-barchaga xayrli kech azizlar. Admin aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz, ishlar yaxshimi? Rahmat, Allohga shukr. Shunaqa. Agarda gektarli joyga begonimiz bermoqchi bo'lsalaringiz 4 tonna effekt 4 tonna. Agar bunaqa ko'chat sistemasida mana hozir bitta jigarimiz pomidorni ko'chatini qilaylik aka, o'sha 5 gektar yonida parnikda qilingan ilonni ekilgan pomidorni ko'chadan qilaylik, tashqariga dala sharoitida ekamiz deydilar, men esimdan chiqib ketdi. O'sha dala sharoitida ham eksangiz ham 400 grammdan begonimiz bering, xudo xolasa zo'r natija beradi inshaalloh. Ham vid chiroyli bo'ladi pomidorda, ko'rinish chiroyli bo'ladi, ham yaxshi hosil beradi, zo'r hosil beradi. Misol uchun bemalol yukda любой joyga borib sota olasiz, to'g'ri kelgan sota olasiz. Assalomu alaykum Surxondaryo xalqi, assalomu alaykum aka. Bug'doydan keyin ekamiz pomidor, ko'chat, bolgarskiy ko'chat kerak. Bir gektarga shuni gaplashib so'rab bering. Farhod aka, Telegramda menga erta ertalab eslating, men ertaga 5 gektar borganimda o'sha yoki o'sha telefonda gaplashamiz. Hozir endi kechasi soat 11 bo'ldi, hozir promifer ham yarim soat davom etsa 11:30 bo'ladi, u aka uxlaydi. Ertaga menga eslatsangiz, aka shu ko'chat temasida chiqibman, ko'chat kerak, mana shuncha desangiz, o'sha aka bilan gaplashib beraman. O'zlaringiz gaplashib olasizlar, keyin nariyog'ini avansini tashlab bersangiz, ko'chat tayyorlab beradi. Yaxshi aka, uni ishdan qochmaydi. Qaysi efirga kelib qoldim, admin aka, o'zingizni tanishtiring. Men Surxondaryo viloyati Termiz shahridan Umidjonman. Kaliforniya qizil yomg'ir cho'yachangi biznes bilan shug'ullanaman va shundan daromad qilaman. Agar qaysi efirga tushganingizni bilmasangiz shunaqa. Paxtaga qanday bersak bo'ladi, Umid aka? Aka, paxtaga berganda biz paxtaga berib ko'rganimiz yo'q, lekin shu yil paxta ekilishi adashmasam
dekabrda bo'ladi. Dekabrda bo'lsa kerak, adashmasam, Xudo xolasi bir ozroqgina chigit olib, shu Bishkeklarga ekamiz. Lekin paxta temasini aniq bilmayman aka. Manimcha paxtaga bersak ham, gektariga tur torna bersak normal effekt berar aka. Agar bermoqchi bo'lsangiz, bir yarim gektarga 2 tonna berib ko'ring, agar bizdan oldin natijasini chiqarsangiz, Xudo xolasa o'rtoqlashasiz, video qilamiz inshaalloh. Kelib qoldi, sana tadbirkorda efirga kelib qoldi shunaqa. Umidjon, ishlaringizga omad, Bandixondan shogirdingiz. Rahmat Murod aka. Savollaringiz bo'lsa beringizlar, javob beraman. Bemalol Xudo xolasa nasib bo'lsa. Begomiz temasida savollaring bo'lsa bemalol eshitaman. Assalomu alaykum, Umidjon, yaxshimisiz? Joy masalasida maslahat bering, 30 kvadrat chuvachin qancha joy arendaga olsa bo'ladi va arenda qoplaydimi? Oldindan rahmat. Aka, to'ylar muborak, kontent admini aka, 30 kvadrat siz chuvachin olmoqchimisiz yo 3 kvadratda olib 30 kvadratga tashlamoqchimisiz? Shu haqda yozing, to'liq tushuntirib beraman. Assalomu alaykum aka, men Qarshidanman. Bizda suv sho'r, suv bilan chuvalchang boqsam bo'ladimi? Aka, o'sha suvda sho'r suvda ko'p beriladigan savol bu. Sho'r suvda agar qo'y itsa, mol itsa, tovuq itsa chuvalchangga bo'ladi, muammo yo'q. Shuni qanday beradi, Umid aka? Shuni qanday berishini bilmayapman. Aka, agat qilingan, misol uchun chigit ekilgan bo'lsa, misol agat bo'lgan, agatni ustiga berib keting. Agat ustiga, shuni ekinni ustiga. Adashmasam, paxta yaqin ekiladi-ku. Bir-biriga o'sha singib beraveradi aka. U misol uchun karbamid azot erib ketadi-ku birdaniga. U singib beraveradi. Shuni ustiga 2,5 gektarga bo'lsa 2 tonna sonuç mulchining 46 bo'ladi o'rta hisobda. 40 xaltani ber, 40 ta qop degan. 40 qopni berib ko'ring yoki bitta agatga berib ko'ring. Shuni effektini ko'raylik. Bitta agat deganda 1 gektarda 4 tonna bo'lgandan keyin o'sha bir agat necha metrga boradi? Eni necha? Necha sutuq bo'ladi? O'shani hisoblab 3 xalta ketadimi, 4 xalta ketadimi? Shuni bilib berib ko'raylik, Xudo xolasa yaxshi natija beradi. Men ham qiziqyapman, boshida qancha bilan boshlasa bo'ladi? Aka, 3 million so'mga shogirdim bor, 540 million so'mga shogirdim bor. Qancha pul tikishingizni aytsangiz, aka, men sizga biz reja tuzib berishim mumkin hammani oldida. 30 kvadrat chuvalchangdan ish boshlamoqchiman, nasib Xudo xohlasa. 30 kvadrat bo'lsa, aka, oldingizga daftar ruchkani oling. Men sizga tushuntirib beraman. 30 kvadrat chuvalchang 90 million so'm pul bo'ladi agar mendan oladigan bo'lsangiz. 10 mashina go'ng ketadi, 10 telechka go'ng ketadi. Birinchi marta dalifkasida havo mashinada 2,5 havo mashina bo'ladi, o'sha man borka katta 25 tonnalikmi, 20 kublikmi o'sha mashinada go'ng ketadi. 40 tacha nima olasiz? Press somon olasiz, 40 ta press somon. Qayerda poxol deydi, qayerdan yana nimadir deydi, bizda Surxondaryoda somon deydi. Keyin shlakoblok 300 kvadrat bo'lsa 4 metrga 15 metrlik joy tayyorlasangiz 60 kvadrat bo'ladi. 60 kvadratlik joydan 5 ta tayyorlasangiz 15 metrga 40 santimetrdan 12 metr 30 ta, 16 metr 40 ta, 80 ta, 160 ta, 220 ta. 1100 ta shlakoblok, 40 ta press somon, 10 telechka go'ng, 30 kvadratga 90 million so'm chuvalchang. Obshi hisobda yo'q bu yo'g'i bilan 10 ming dollar pul ketadi boshlamoqchi bo'lsangiz. Tojikistondan salom aka, gap yo'q aka, ishlaringizga omad, rahmat jigarim. Ko'plardan so'radim, Umid aka, agar ko'rib ketsa foyda bermaydi deyapti, nami qotsa foyda bermaydi deyapti aka. Siz berganingizda qarang, iloji bo'lsa chopiqdan oldin bersangiz, uni paxtani ekilgan tagiga chopiqdan oldin bersangiz, begomiz tashlaysizda chopiq qilgan paytingizda
tuproq bilan aralashadi. İyi tuproq bilan aralashsa ustiga ozroq tuproq tushsa bo'ldi, 1 santimetr, 2 santimetr. Uji namlik qochmaydi aka, suv berilgandan keyin namlik ushlanib turadi. Shunda cho'tka effekt bo'ladi aka. Xudo xolasa. Meni inomi fantaziyam, meni maslahatim shu. Paxtada berish temasi bo'lsa, o'sha chopiqdan oldin bersangiz yaxshi effekt beradi. Chunki chopiq paytida chopiq qilasiz, tuproq bilan aralashadi. Sog' bo'ling akajon, xursandman, foydam tekkan bo'lsin. Savollaringiz bo'lsa beringizlar, bemalol javob beraman. Mana boshi esdan chiqib ketmas, mana bunaqa bo'lgan narsa tepada turibdi. Shuni bosib olsalaring, xursand bo'laman. Blogerlarda insof degan narsa yo'q ekan. Urib reklama qildi. Bultur men ham oldim 20 kvadrat. Hozir shullikda ham begom istiqom sotib olmayapman. Akajon, Esmeralda, Melisio admini bitta narsada 20 kvadrat chuvalchang olgan bo'lsangiz, sizda agar 4 oy bultur deganingiz o'tgan yil chuvalchang olgan bo'lishingiz kerak. Bu 20 tonna hech bo'lmaganda 20 tonna o'lib qolganda 20 tonna begomiz bo'lish kerak. Agar bizni shogirdimiz bo'lganingizda begomizga yordam qilardilar ekan. Begomizga chiqishadi, "Umidjon, menda begomiz bor" deb shogirdlarimiz chiqadi. 2 tonna, 3 tonna, 2 tonna, 3 tonna reklama qildi. 10 tonna, 20 tonna bo'lsa reklama qilib bo'ladi. Kimga misol uchun begomiz kerak bo'lsa, misol uchun bizga chiqadi, "Umidjon, uveramiz. Mana parnikli videolarni qilib berdik. Odamlar ko'rdi boshidan pomidor shu 30 santimetrdan birinchi video, ikkinchi video, uchinchi video deb qo'yib berdik-da biogomizda ekilgan pomidorni. Mana hozir hosili uji pishib, uji sotuvga chiqdi. O'sha kun video qildim. Videoda pomidorni yeb ko'rsatdim, ichlarini ko'rsatdim. Mana shunaqa yaxshi bo'libdi dedim. Aka, u sizdan undan xafa bo'lmang, siz endi joyiga tusha olmagansiz-da. Blogerlar aka, bitta narsa, chuvalchang biogomiz temasi zo'r tema. Zo'r effekt beradigan narsa. Allohga behisob shukr, zo'r effekt beradi. Mana biogomizning natijasini biz odamlar biogomizning natijasini ko'ryapti. Chuvalchang ko'payapti, haqiqatan ham. Qancha chuvalchangiz ko'p bo'lsa, shuncha ko'p biogomiz chiqadi aka. Esmeralda, Melissa aka, xullas adminida shu content admini. Ekspert nima bo'lyapti Umidjon, akajon, ichlarim yonyapti-da, ana aytadiku, nonda Samarqandda hokimi nonga aytdi. Nimadir bir xalqda arasida nima qilganda, xalq dardini eshitganda bir narsa aytdi-da, keyin bo'ldi Samarqand hokimi, oldin bizda hokim bo'lgan Samarqand hokimi aytdi, viloyat hokimi. Keyin qachon qilib beradi desa, ezilmagan yuraklarni ezmagan, shu bugun shu bo'yicha shug'ullanadi dedi-ku, shunday ekspert nima bo'lyapti deb ezilmagan yurakni ezasidan aka. Aka, hokim bilan uchrashganim yo'q, kecha edi adashmasam, seshanba kun Jarqirg'onda qabul bo'lgan, faqatgina xalq qabuli bo'lgan, u biznesmenlar qabuli bo'lgani yo'q. Shuning uchun biznesmenlar qabulini kutib o'tiribman aka, shu qabulga kirsam, xudo xohlasa, shunday hokimiyatni oldidan chiqib nima bo'lganini video qilib, prama efirda qo'yib beraman inshaalloh. Xudo xohlasa bo'ladi aka, shu hokimni oldiga kirib, kredit chiqarib olaylik. Ketaman aka, uchib ketaman xudo xohlasa, ekspertim shartnomaga. Aka, men 3 kvadrat bilan boshlasam, inshaalloh o'shang qancha kun beriladi va qancha vaqtda beriladi? 3 kvadratga 3 metrga 10 metr joy tayyorlaysiz, Doniyor aka. 20 santimetrda go'ng solasiz, bir zil yoki bir traktor telichkasida go'ng ketadi. Bir marta yuvasiz, 20 santimetrda joyib joyida, bir marta yuvasiz, bir marta shoha, panshaha, inonda, Xorazm Qoraqalpog'da yava derdimi? O'sha bilan shoha bilan xullas og'darib chiqasiz, yana bir marta suv berasiz. 3 kvadrat chuvalchangni tashlaysiz, xudo xohlasa. Qarang, bir yil go'ngiz o'rta hisobda 500 ming so'm. Sizga ketadigan shlakoblok 130 ta shlakoblok ketadi, 10 ta press somon. Press somon hozirda bizda Surxondaryoda 25 ming so'm.
Gün 500 bin, şlakablok 2002 sümden 3 bin geçen, yani kaysa bile ettebilseyiz kanaka. Kullas 1000 dolar ben iş boşluysayız, böyle 3 kvadratman boşluyum Brazil gün, 130 taşla kablok, 10 ta pres somon. Yine ne kalın? Şu olsun kalın. 3 kvadrat. 3 metre 10 metre joy. 2 katı şlakablok tirasız. Bir katı tuğurlap, gün solup. Yurtta yollaysız, bomba yok. Biyogomuzda sota olamız mı? Aka sotamız, aka benim şogirdim bilseniz bemalol Telegram'dan yazın, xudo xohlasa. İkinci yılda aka zo'r, so'ragan ko'p. 10 million pulim bor, qaysi joyga yetadi? 3 kvadrat aka jo. 3 kvadratni boshlasangiz bo'ladi, 10 million 500 ming atrofida pul ketadi. Hozir 3 kvadrat hisobini hisoblab berdim, hozir kimga hisoblab berdim? Mana Umidjon, sağ salomat bo'ling. Kattakon rahmat. Sog' bo'ling aka. Hammaga assalomu alaykum. Kaliga, kaliga. Aka, tayyor begomizni kimga sotamiz? Aka, begomizga talab kuchli. Birin o'sha aga, meni shogirdimsiz, aloqaga chiqing, sotishga yordam beraman. Agrodokonlarga uchrashing. Natija bo'ladi aka, zo'r. Agar shogirdimsiz, muammo yo'q, aka. Xudo xohlasa yordam beramiz. Eng kam chuvalchang necha pul bo'ladi? Puli kamroqlar uchun yarim kvadrat 1,5 million so'm aka. Yarim kvadrat bo'lsa, olib chiqamiz, yo'limda chiqib olib qolasiz. Ketamiz aka. Shogird hisoblanasiz, bir umr inshaalloh savol bera olasiz. Gap yo'q. Yo'lingizda ochiq bo'lsin, Umidjon aka, sog' bo'ling aka. Umringiz uzoq bo'lsin, duo qilib qo'yasiz. Aka, chuvalchangda farqini qanday bilsak bo'ladi? Men Tojikistonda, bizda ham bir joyda bor ekan, qanday bilsam bo'ladi Kaliforniyaligini? Aka, Kaliforniya bilan gibrid juda o'xshash bo'ladi aka, uni ajrata olmaysiz. Bilmadim aka uni. U temada chunki ko'pchilik nima bo'lyapti. Kaliforniya qizil yog'mur chuvalchangi gibridga nisbatan kichikroq bo'ladi aka. Salgina kichik bo'ladi. Lekin belbog'lari ham bir xil bo'ladi. Reaktorni har qancha vaqtda ag'darish kerak? Aka, reaktorda qachonki qizib ketsa ag'darish kerak, bo'lmasa ag'darish shart emas aka. Chunki ag'darganingizdan keyin 2 kun stress, 1 kun stress bo'ladi birinchidan. Ikkinchidan, ha deb ag'daraversangiz, chuvalchang ishlagisi kelmay qoladi, yoqmay qoladi. Ag'darish qachon qizisa ag'darish kerak, bo'lmasa ag'darish shart emas. Meni fikrim, meni maslahatim, men boshimdan o'tgan narsa. Assalomu alaykum, umidga 1 kvadratdan boshlasa bo'ladimi chuvalchangda? Keyin qanday ko'paytirsa bo'ladi? Aka, chuvalchang shunday narsa. 1 kvadratdan 10 kvadratga tashlaysiz, 20 santimetr go'ngga tashlaysiz, vaqtida go'ngini berib borasiz. 4 oyda yaxshi qarasangiz, 4 oyda bo'lmasa 5 oyda tayyor bo'ladi. 10 kvadratdan olib 100 kvadratga yoyasiz, aka, ko'payib ketaveradi. Chuvalchang faqat vaqtida suvini bersangiz, o'sha 20 kunda bir marta vaqtida go'ngini bersangiz, chuvalchang zo'r natija beradi, aka. Aka, katta rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Rahmat akajon, duo qilib qo'yasiz. Rahmat aka, inshaalloh boshlaymiz, xudo xohlasa. Unga qanday gun, qancha joy kerak? 1,5 millionlikka 2 metrga 2,5 metr joy kerak. Ikki qator shlaka blok terasiz, bir qatorga gun solasiz. Aka, gunni miqdorini oddiy tushuntiraman. Bir telichka gunni 6dan 1 ketadi. 1 kvadrat bo'lsa 1 telichka go'ngda 3dan 1 ketadi. Yarim kvadrat bo'lsa 1 telichka go'ngda 6dan 1 ketadi. Aka, siz aytayotgan yarim kvadratga. Aka, Tojikistonga shogirdlaringiz yo'qmi? Bor aka, shogirdlarimiz ham bor, dastavkamiz ham bor, muammo yo'q, bax aka. Kerak bo'lsa. Xudo xohlasa 15-chi kun kechqurungacha zayevga yoziladi. 16 kun yuk chiqaman. Mana shu oy 5 kundan keyin chiqaman, yuk tarqataman. Xudo xohlasa inshaalloh nasib bo'lsa. Beringlar savollaringiz bo'lsa javob beraman. Uzr so'rayman. Ertalabdan beri ko'chada edik, boya kelganmiz, charchoq juda zo'r. Katta rahmat, sizlar qanday ulansak bo'ladi. Aka, 93lik 639 48 aka nomerim. 639 88 88 93lik Umidjon ismi. Telegramdan yozing, javob beraman aka. Telegramdan yozing, agar musohirada bo'lsangiz, O'zbekistonda bo'lsangiz telefon qilishingiz mumkin. Faqat iltimos qilib so'rayman. Kecha bitta Tojikiston nomer chiqyapti, kechasi 1:30 da. Sal telefon qilganda e'tibor beringlar, vaqtni qaranglar. Musohirda bo'lsangiz ham
O'zbekistonni vaqtini bilasizlar-ku, oila uydagilarga, ota-onalarga telefon qilasizlar. O'zbekistonni vaqti necha bo'lganini bilasizlar, shunga qarab telefon qilasizlar, iltimos. Beringlar savolga javob beraman. Mana prama efir ko'pchilik so'raydi, prama efir. Aka, prama efir qiling, prama efir qiling deb. Mana prama efir. Kimga kerak bo'lsa, uni bajon dil qo'limiz ko'ksimizda javob beramiz. Savolingiz bo'lsa beringlar. Assalomu alaykum. Farg'ona viloyatida yangi qo'rg'on shaharchasidan Abror Uzman jigar. Umid uzoq bo'lsin. Abrorjon, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mintaqa Tojikistondan granitsadan qancha to'lov bor aka O'zbekistondan olib o'tsa? Bir inonsiga bir banan karobkasiga men 10 dollar beraman aka. Bitta banan karobkasiga 1 kvadratga 20 dollar beraman. Muammosi yukimiz o'tadi, shuni uyiga beramiz, uydan o'zlari olib ketib, olib borib dastavka qilib beradi. Dastavkasiga atilni beraman, o'sha Tojikiston. Uzr so'rayman. Tojikiston ichidagi joyi qayerga bo'lsa, o'shangacha shahar markazigacha pochta qilib beradilar, shahar markazidan olasiz. Xullas, men 1 kvadratga 20 dollar to'layman yo'lda. Assalomu alaykum Umjon aka, kattakon rahmat. Nasib bo'lsa boshlaymiz, xudo xolasa. Savollarga javob yo'qmi? Nima savol edi vaqt aka? Vaqt akamiz nima deb savol beribdi, bitta ko'raylik qani. So'raymiz. Birezda savol javob beraman. Vaqt aka savolingiz yo'qki, nima savol beruvdingiz? Savolga javob yo'qmi? Nima savol beruvdingiz vaqt aka? Bering javob beraman. Savol bermagansiz-ku, hammaga shu narxmi? Aka, bir xil u. Men amakinga ham, inomga ham, tog'amga ham bir xil narx aka. Umjon yaxshimisiz? Chuvalchanglarda qayerdan olgansiz? Aka, chuvayni olgan odamim bir it odam bo'lgan. Qo'pol qilayotganda uzr so'rayman. Endi ayollar aka, yosh bolalar bo'lsa, shu odam haqida gapirishni xohlamayman. Chunki meni norozi qilib chuvalchang olgan, norozi bo'lib qaytganman. 20 kvadratga 6300 dollar berib 10 kvadrat chuvalchang olib qaytganman. Shuning uchun gapirishni xohlamayman. Bitta narsa aytaman. O'zbekistonda birinchi bo'lib chekkasiga shlakka blok o'rab chuvalchang boqqanman. I shogirdlarimni majburlab shlakka blok terdirganman. Bu bir. Ikkinchidan birinchi bo'lib banan karobkada chuvalchang sotganman. Chunki men olib kelganda men ham qoptop kelganman, mayda chuvalchang, lichinka o'lib qolgan. Shuning uchun banan karobkada vaqtida meva chevada yurganimizda pomidor olib Toshkentga olib borib sotardik. O'sha paytda banan karobkada pomidor yaxshi borardi. O'shaning uchun shuni o'ylab banan karobkada chuvalchang sotganman. I shlaka blok terdirganim sababi kvadrat to'g'ri chiqadi, shogird normalni davolayman bo'ladi. O'shaning uchun men shlaka blok terdirgan. Olgan odamim esa men 20 kvadrat to'lim atiga 10 kvadrat chuvalchang olib qaytgan. Shuning uchun olgan odam gapirishni xohlamayman. Boya o'zimdan so'kib yubordim, it deb. Lekin haqiqat itni it deydi. It kuchli degan ma'noda aytayapman. Shuning uchun men u haqda, u inson haqida gapirishni xohlamayman. Boshqa savollaringiz bo'lsa beringlar, qo'lim ko'ksimda javob beraman. Aka, bizni ish nima bo'ldi? Abrorjon, nima ish edimni eslatvoring. Kalam ochib ol. Aka, Jizzaxdan shogirdingiz bormi? Bor akajon, Jizzaxdan. O'zbekistonda hamma viloyatida shogirdim bor. Aksariyat 50% viloyatini, masalan, Qashqadaryo bo'lsa, Qashqadaryoning 50% tumanida shogirdim bor. Aksariyat boshqa bir viloyatlar bo'lsa, 100% bo'lmasa ham 90% bir xillarida shogirdim bor. Umjon ustozingiz bormi, chuvalchang inson? Aka, Osmonlar aka, sizga shuncha gapni gapirdim. Aka, siz savol berdingiz. Umjon yaxshimisiz? Chuvalchangni qayerdan olgansiz dedingiz. Chuvalchangda ustozingiz bormi dedingiz. Chuvalchangda ustozim yo'q aka. Ustozni bitta akamiz bor edi, ismlarini bilmayman. O'sha paytlar chuvalchang olib kelgan paytlar tushunmagan savolim bo'lsa, o'sha akadan so'rab tushuncha olardim.
Piyagamı satışke yordan bir işingiz üçün şogirdiz bölüşü şart mı akacan? Albatta akan. Ne üçün deseyiz, ben uzun bergen çuval çengdi çıkarken maksulatıke uyarın mı? Bu de yani siz başkadan çuval çengi ogen bu seyiz, siz çıkarken maksulat yaman degeni mesela bu doğru düşünüyorsunuz. Lekin men iki madde ağzım küyen, burada yükünü satıp verip ortada pul tüyledim. Ham gapga qolib ketdim. Shuning uchun birovni yukini sotib bermayman aka. Umidjon uka, sizdan chuvalchang olgandim 1 kvadrat. Hozirda 500 kvadrat bo'ldi. Hozir sotib soqqani qilyapman Samarqanddan Kattaqo'rg'ondan. Umringiz uzoq bo'lsin akajon, duo qilib qo'yasiz. 1 kvadrat bo'lsa ham olib borib berasizmi? Aka, 1 kvadrat bo'lsa Surxondaryoning ichi bo'lsa, qancha olib borib qo'yib beradi? Fakat dastavkasi pullik. 3 kvadrat bo'lsa dastavka bepul mening hisobimdan olib borib qo'yib beriladi. Boshqa viloyatdan bo'lsangiz 1 kvadrat dastavka bepul fakat men o'tadigan joydan olasiz. Misol uchun qaysi joydan o'tsam yo'l ustiga chiqib olasiz. Men yo'ldan burilib kirmayman. Burilib uyingizga kirishim uchun 3 kvadrat olsangiz qo'lim ko'ksimda kirib qo'yib beraman. 1 kvadratga ham shu 3 million so'm berasiz. Yo'limda chiqasiz, chuvalchangni ko'rsataman. Rozima rozi bo'lib keyin ketaman aka. Mahsulotni sizga ma'qul bo'lsa-chi, aka, mahsulot ma'qul bo'lsa ham men majbur emasman-da birovni begonasini sotishga. Balki kerak bo'lib qolsa aytishim mumkin, lekin unda ham juda qiyin masalan. Chunki hamma viloyatda shogirdimiz bor, Allohga behisob shukr. Qaysi viloyatdan begonamiz kerak bo'lsa muammosiz chiqarib beryapmiz. Muammosiz chiqyapti. Yani yana bitta narsa, 3-4 ta videomda aytdim, agar kimgadir begonamizda ishonchsizlik bo'lsa aloqaga chiqinglar, shogirdni nomerini beraman, shogirdlarni o'zingizda viloyatingizdan shogirdni nomerini beraman. Borib begonamizda olasizda ishlatib ko'rasiz. Sizga effekt bersa, keyin o'zingiz borib zakaz qilaverasiz dedim. Ko'pchilik aloqaga chiqdi. Ko'pchilik viloyatlardan begonamiz berdik o'zini viloyatidan. Alloh rozi bo'lsin, inshaalloh aytganingiz kelsin akajon. 1 kvadrati qancha? Menda 3 million so'm 1 kvadrat akajon. Ikkita banan korobka bo'ladi. Unda ham 50% to'lov bilan chiqadi aka. 50% to'lov bo'ladi. Keyin yukingiz chiqadi. Qachon eksportga chiqamiz Umidjon aka, shuni harakatidaman, xudo xolasa kim bilan ko'rishay, mashinada turibdi hujjatlar, chiqish kerak aka. Men ham o'sha ekspertga chiqaman deb, eksport uchun kredit olaman deb 44 million so'm pul xarajat qilib 5 gektar loyiha qilingan, papasyomka degan narsasi bor, papasyomka qilingan, kadastr qilingan, 44 million xarajat qilganman hujjati uchun o'sha 5 gektarga kredit chiqarib chekka ekspertga chiqaman deb. Xudo xohlasa chiqamiz aka. Aka, hali boshlamadim. Rossiyadaman. Qaytsam inshaalloh nasib qilsa shogirdingiz bo'laman. Xudo xohlasa aka, Alloh nasib qilgan bo'lsa, nasib bo'lsa ko'rishamiz. Bu bosh bilan bo'lmasa ham, balki soch o'sgan bo'lsa ham shu yuz bilan ko'rishamiz inshaalloh. Albatta bu hazil. Beringlar savollaringizni, biz javob beraman akalar. Opalar, jigarlar. Chanch qani? Lazizbek Majidov, sog'lig'ingiz yaxshimi? Tinchmisiz? Kommentariyada yurasizku, sochni oldirdim aka. Lazizbek ko'p kommentariy yozasizki, mana savollaringiz bo'lsa, mana shu yerda bering, mana promo efirda xalq ko'rib turibdi. Bu endi kommentariyada yozib yurgandan ko'ra musofirdanman, to'lov qanday bo'ladi? Aka, xohlang plastik, xohlang pasport tashlab beraman aka, muammo yo'q. Plastik Rossiyadan promo tushadigan plastigim bor. Video qoladimi? O'chirmaysizmi? Aka, video qoladi akajon. Biz hamma promo efir qoladi aka. Qanday sotamiz begonamizni? Bir oyda qancha daromad qilish mumkin? Akajon, bir oyda daromad qilmaysiz, 4 oy, 5 oyda. Xullas, agar etapma etap joy tayyorlasangiz, har bir oyda tayyor qiladigan qilib joy tayyorlasangiz, oyda daromad qilishingiz mumkin. Lekin hozir boshida
begonus etuvalsang 18 birdaniga etap qila olmaysiz. Qarayla bitta narsa tushuntirib beraman. Shu etap to'g'ri keldi. Lazbek sen bilan hozir gaplashamiz. Sen meni ko'p gapim bordi. Agar imkoning bo'lib aloqaga chiqqaningda va shikrat gaplashardik ikkalamizda. Etap qilish imkoni qanaqa bo'ladi desek. Misol uchun 3 kvadrat tushuntirsang oldingiz 3 metrga 10 metr joyiga yoydingiz. Tushuntirsang tayyor bo'ldi 4 oydan keyin. Ustiga 20 ta korzinka qo'yasiz. 4 oy 5 oy o'tdi. 20 ta korzinka qo'yasiz. Korzinkaga go'ng solib, tagi teshik korzinkamni teshik korzinka qo'yib, tushuntirsang chiqqan tushuntirsangda yana shu 3 metrga 10 metr joyiga ko'chirasiz. Boya birinchi bog'layotgan bioreaktorga yana go'ng berasiz. Keyin yana bitta joy yonidan yana bitta joy tayyorlaysiz. Go'ng berasiz, chuvalchang bo'yicha mayda chuvalchanglar kattaradi, tuxumdagilar chiqadi. Xullas yana tayyor bo'ladi. Yana 20 ta korzinga qo'yasizda, kelasi oyga keyingisiga ko'chirasiz. Undan keyin yana bir marta talif berasiz. Talifga yeb bo'lgandan keyin yana korzinga qo'yasiz. Yana bitta ko'chirasiz. Xullas 5 oylik qilsangiz, etap begomiz chuvachang chiqadigan joy bo'ladi. Agar shunga kimdir qiziq, kimgadir shu qiziq bo'lsa, shunday qilib etapga chiqib olsa bo'ladi. Har oy yuk tayyor bo'ladigan etapga chiqib olsa bo'ladi. Agar kimgadir kerak bo'lsa. Qoraqalpog'istonda Birmingdammiz, yerda bo'ladimi? Akajon bo'ladi. Muammo yo'q, bo'ladi aka. Toshkentda elbeklar 1 million tonna tayyorlayapti. Talab bormi? Shuncha sotalarmi? Bilmadim akajon, sotilsa kerakda 1 million tonna. Aka, u hazil narsa emas u. 1 million tonna tayyorlash degani necha qancha desam bo'ladi? Ya 1 million tonna tayyorlasa bo'ladi. 1 million tonna tayyorlash katta inomiz 1 million tonna. 20 sotixlik joy bo'lsa, qalinligi normal bo'lsa 1 million tonna chiqarsa bo'ladi. Katta chiqargan, ko'p chiqarilgan begomizga ko'p talab bo'ladi. Agar bilmadim lekin o'zidan bitta so'rab ko'rmamsiz-da. Ilibik deganini men tanimas ekanman. Surushni oladiganlarga har doim bormi? Aka, bizda yuk muammosi chiqadi aka. Turkmenistondan dastavka bo'ladimi? Aka, xudo xohlasa, Umid aka, oddosh, inshaalloh xudo xohlasa, mana shu kredit masalasi hal bo'lgandan keyin men Toshkentda o'sha cheke ekspert masalasi bo'yicha hujjatlar tayyorlayman. Именно chuvalchang temasida ham tayyorlanadi. Chunki hozir boya bir aka bilan yarim soatdan gaplashdim. Mana undan Chechenistonga yuk tasavvufga qilib bering deyaptilar. 40 kvadrat. Hozir o'sha yo'lda yuradigan sprinting deydi-ku mana yuk mashina, kichkina yuk mashina bilan gaplashdim. Hozir yo'lda gaplashyapti. Yuk o'tkazish cheres bo'lyapti-da. Kimdan keyin yuk boryapti. O'sha muammolarni hal qilish uchun o'sha Toshkentdan borib hujjatlarni olib qayta boshlab qilsam, xudo xolasa Turkmenistonga ham yuk o'tadi, muammo bo'lmaydi. Va videolarimni ko'rib boring, albatta shu vaqtda to'liq video qilib beraman aka, inshaalloh. O'sha hujjatni qo'limga olganimdan keyin mana muammo yo'q aka, kimga kerak bo'lsa o'tkazib beraman deb albatta video qilamiz. Bundan 21 yil oldin 7 yoshimda Turkmenistonga Ashxobodga borganman. Xudo xolasa yana borish niyatim bor. Xudo xolasa hujjatlarimizni tayyorlasang, albatta o'zim Turkmenistonga borib yuk qo'yib beraman inshaalloh umtakan. Men shunga qiziqganman. Men Moskvadanman borsam. Aybekin, nimaga qiziqqansiz? Moskvadanman borsam. Ha, chuvalchangga qiziqqan bo'lsangiz, xudo xolasa. Qancha pul bilan boshlasak bo'ladi? Aka, qancha ko'p pul tiksangiz, shuncha ko'p pul tikadi. Endi siz qancha pul tikishingizni aytsangiz, men sizga biznes reja tuzib beraman. O'zimizda va ekspertga necha pul begomiz? 2000 so'm va 4 dollar deydi. Shundaymi? O'zimizda aka, hozirgi shu kechagi kunimizda tonnaga 1800 so'm bo'lyapti. Bir tonnadan ziyod olsa, agar
Bir tonna geçe 8 kilo, 700 kilo, 900 kilo, 500 kilo oladigan bo'lsa 2000 so'm. Ayrim joyda 2 dollar 20 sent, ayrim dollar joyda 3 dollar 20 sent, ayrim joyda 5 dollar, ayrim joyda 9,5 dollar 1 kilo begamiz. Bu ishonish qiyin, lekin haqiqatan ham shunaqa. O'sha haqiqatan ham shunaqa bo'lganligi uchun men mana domda turibman. Domdaman, ikki xonali domda turaman, 60 kvadrat. Domda 4-chi etajda turib 5 gektarda quryapman. Shu chetdagi ekspertga chiqaman, chetda qimmat narxga yuk sotaman deb i 30% shogirdimni dollarda millioner qilaman deb harakat qilyapman. O'shaning uchun 5 gektar plantatsiya qurilgan. 1 kvadratga qancha joy kerak? 2 metrga 5 metr yoki 3 metrga 3,20 joy kerak. 10 kvadratdagi 1 kvadratda 10 kvadrat yo'yas. 4 kvadrat bo'lsa 40 kvadratga. 4 kvadrat bilan boshlasak, siz o'rgata verasizmi? Aka, 1 kvadrat bilan ham chuvalchang boshlasangiz, men o'rgataman aka. Yarim kvadrat bilan chuvalchang olib boshlasangiz ham men o'rgataman. Yarim kvadrat chuvalchang olgan odamim shogird. 80 kvadrat chuvalchang olgan odamim shogird. Farqi yo'q, shogird. Shogird deb aytib berganmiz bitta narsa. Shogird bir umr shogird bo'ladi degan. Bir kun, ikki kun emas. Ko'pchilik chiqadi-da, Umid aka, undan olganman, bundan olganman. Maslahat bering deydi. Men boshqadan olganga maslahat berishga majbur emasman. Lekin qo'limdan kelgancha maslahat beraman. Videomni tashlab beraman, kerakli videoni, savolga javob beraman. Nima uchun majbur emasman deyman? Chunki vaqt muammo. Biz vaqtda yutishga harakat qilaman. Iloji boricha vaqtim bo'lsa, oilam bilan, ota-onam bilan vaqt o'tkazishga harakat qilaman. Chunki vaqt zamonida bir kunda 24 soat, 18 soatlab ko'chada yurib, taksi qilganman, 16 soatlab ko'chada kechasi taksi qilganman, kassam chiqmagan bo'lsa, soat 4, 5 da bo'lsa, mashinada 1 soat uxlab, soat 6 da odamlar ko'chaga chiqib boshlaydi deb ishlab, taksi qilib qo'yim uyga borib uxlab, ota-onamiz bilan assalomu alaykum onajon, assalomu alaykum dadajon deb ovqat yeb chiqib ketganmiz, o'tirib vaqt gurunglashib vaqt bo'lmagan. O'shaning uchun imkon darajasida vaqtni oilam bilan o'tkazishga harakat qilaman, uydagilar bilan o'tkazishga harakat qilaman ota-onam bilan. Shuning uchun boshqa shogirdlar, boshqalarni shogird chiqsa, qisqa-qisqa javob beraman. O'zimiz shogirdlarga kak bo'lishini javob beriladi. Agar yaxshi bo'lsa, men ko'pirib, ko'proq olaman. Aka, Xudo xolasa, hamma narsa Allohdan-da, Alloh berguchi. Men o'ylamaganman, men 4 milliard 700 million daromad qilaman, daromad qilaman deb xayolimga kelmagan aka. Men Koreyaga ketsam, 120 ming dollar ishlar ekanman. 20 ming dollarni Koreyada yesam, 100 ming dollar uyda taxt bo'lar ekan. 5 yilda deb xayol qilgan. Undan keyin chuvalchang biznesini ko'rganimdan keyin, qiziqqanimdan keyin 1 yilda bitta 70 million pul tikib, 1 yilda bitta Cobalt olsam xursand bo'laman deganman. Alloh shunchalik nasib bergan, 1 yilda 10 ta Cobalt pulini ishlaganman. 1 yilda ham trekker olganman. 7 oyda trekker olganman, ham dom olganman. Ham to'yimda qilganman o'sha 2020 yilda o'zida. Ham lavo olganman, ham danamga Cobalt olganman. 1 yilda ichida 1 milliard daromad qilganman. Dekabrda 2020 yil dekabrda 1 milliard daromad qilganman. Bir kvadrat Tojikistonga pulga qancha bo'ladi? Aka, Tojikistonni pulini bilmadim, 320 dollar bo'ladi. Tojikistonda sizga shahar markazingizgacha yetkazib beriladi. Agar kerak bo'lsa 320 dollar yo'l xarajati, siz Tojikistonga o'tar chegaradan o'tari i Tojikistonda misol uchun siz turgan shaharda markazigacha boradi inshaalloh Xudo xolasa. Ko'kni qalinligini qancha qilgan ma'qul? İyun oyini 10-chi tislosidan iyul oyini 20-chi tislosigacha go'ngda qalinligi 15 santimetr. Chunki yozda chillasi kiradi. Qish payti bo'lsa 25 santimetr. Oddiy hozirgi kunda vaqt bo'lsa 20 santimetr qalinlikda birinchisiga go'ng tashlanadi. Dalivka qishda 15 santimetr, 10 santimetr, yozda 7 santimetr, 10 santimetr bo'ladi.
5 santimetre bo'ladi. Bu birmi bir kub metr yashik ustunli eng zo'rimi hozirgi kunda bir kub metr yashik usuli. Bir kub yashik usuli deganda tushunmadim akajon. Bir kub metr yashik usuli. Ha, bir kvadratda olib sotish demoqchi bo'lsangiz kerak. Shuni sal menga tushunadigan aka, siz o'zingizda shevangizda yozyapsiz. Men o'zimni shevamda o'qiyapman, faqat men tushunmayapman. Shu narsani to'g'irlab yozsangiz, Xudo xohlasa javob beraman. Bizda bizdan kelin chiqadimi? Qayerdan sizdan kelin chiqadimi akajon? Akajon, rubliga ayting. Aka, rublda bilmadim aka. Dollarga O'zbekiston narxida 320 dollar bo'ladi. 320 dollarda rublda tushunadiganlar bo'lsa yozib yuboringlar akalar. Akamiz so'rayapti, agar kimda tushunsa kalkulyatorga urib 320 dollarda rublga urib aytib yuboringlar. Assalomu alaykum Umidjon aka, men Tojikistondan bo'laman. Men hozir Rossiyadaman. Lekin sizdan chuvalchang olmoqchiman, borsam inshaalloh. Xudo xohlasa aka, inshaalloh nasib etgan bo'lsa albatta beramiz. Surxondaryodan o'tasizmi? Granitsiyadan. Yo'q, Surxondaryodan o'tmayman aka, Toshkentdan o'tkazaman. Surxondaryoda tanishim yo'q, Surxondaryodan o'tkazganim yo'q aka. Toshkentdan o'tkazamiz, bir kishiga beramiz, shu o'tib ketadi. Aka, piyagom chuvalchangni nimaga ishlatamiz deyotgan bo'lsangiz, oddiy moldi go'ngini, moldi Xorazm Qarqobida dars deydi. Dars deydi. Surxondaryoda pora deydi. Samarqand, Qashqadaryodan Samarqand ayrim joyi nuri deydi. Toshkentda go'ng deydi. Moldi go'ngini piyagomiska aylantirib tabiiy o'g'it ishlab chiqaradi. Biogom nima uchun kerak desangiz, yerdan unib o'sadigan har bir inson uchun kerakli bo'lgan o'simlikka tabiiy zo'r o'g'it. 25.600 rubl bo'lar ekan aka. Mana gap yo'q, mana javob ham tayyor bo'ldi. Rahmat akajon. Shunaqa. Akalar, pashta 1 soatga borib qopdi-ku o'zim. Savollaring bo'lsa beringlar, javob beraman. Pashta 1 soatga borib qopdi. Soatdan 1 soatga borgan bo'lsa 12 ga yaqin bo'lib qolgan derdim. Ha, 13 23 53 bo'libdi. Savollaring bo'lsa beringlar aka, javob beraman. Aka, sizdan olsak qancha bo'ladi 4 kvadrati? 12 million so'm bo'ladi akajon. 4 kvadratga 4 metrga 10 metr joy tayyorlaysiz. 40 kvadrat kamaz zil bo'lsa, kamaz bo'lsa bir kamaz go'ng yoki zildi kattaroq selxoz bo'ladiki 53'ler. O shunaqada bo'lsa ham yetadi. 10 ta press somon 25 50 50 keyin 130 ta 140 ta shabaka bo'lib ketadi aka. Oybek 4 kvadratga xullas yo'q, bu yo'q, buni 15 million pul ketadi. Boshlamoqchi bo'lsangiz, savollaringiz bo'lsa beringlar, javob beraman qo'limdan kelgancha, xudo xohlasa. Demak, savol yo'q. Akalar, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Sizlar bilan 54 ming Xudo xohlasa 16-chi chislo kuni butun O'zbekiston bo'yicha yuk tarqatiladi. Kimgadir yuk kerak bo'lsa muammo yo'q, yuk bor chiqadi yuk. Bu bir, undan tashqari 25 kun. Qarang, 25 kun. Qarang, inovga Chechenistonga yuk pochta qilmoqchimiz. Hozir O'zbekiston Surxondaryodan paramoy Surxondaryodan paramoy Chechenistonga aka aytgan joyigacha pashti 3800 kilometr ekan. 3800 kilometrga yuk jo'natamiz. Nasib bo'lsa, Xudo xohlasa, inshaalloh. Aka bilan gapimiz chiqsa, pullar tashib bersa, kelishsak, yuk jo'natamiz. Bu nima demoqchi men? 3800 kilometr yo'l yurgan yuk turadi. Man banan karobkada 27 kun turadi chuvalchang deb aytaman. Ko'p videomda aytganman. Chunki Surxondaryoda bir akamizga ketganman. Chunki Surxondaryoda bir akamizga yuk berganmiz. Alloh rahmatiga olsin. Akani
opalarımı olamdan o'tib qoladi. Shu sababdan taziya bo'lib qolganligi uchun 27 tirik holda, yaxshi holatda bo'ladi. Suv ber. O'shaning uchun chuvalchang banan karavotga 27 kun turadi deyman. Man chuvalchang banan karavotga tayyorlatganda qo'shilatdimi? İçki qog'oz qoladi. Chunki chuvalchangdan o'sha karavotkadan lishni bo'lgan suv qog'ozga uradi, qog'oz namni so'rib oladi. Qog'oz chuvalchangga ozuqa bo'ladi. Banan karavotkani shuning uchun shunaqa tayyorlataman. Odamlar banan karavotka bo'ladida ichiga kilonka solib dimiqtirib yuboradi, chuvalchang hammasi tepaga chiqib oladi, chiroyli ko'rinadi, zo'r ko'rinadi. Lekin bizda unday emas. Bizda banan karavotka ikki qavat skotch qilinadi. Tagi ham, yonboshi ham skotch qilinadi. Karavotka suv nam tegib erib ketgan taqdirda ham skotch ushlab turadi. Shuning uchun agar kimgadir yuk kerak bo'lsa, banan karavotkada chuvalchang 27 kun turadi. Bunga men garantiya beraman. Aka sizdan olsa javob berdim. Men Beruniydan Biogomsk klient bormi deyman. Biogomsk'a bor aka. Video yo'q, qotyapti. Akajon, men domdaman. Uzr so'rayman. Antenna yaxshi emas. Chuvalchangda Akmal Beliyev. Duxing yetadimi telefon qilishgan? Beliyev. Duxing yetadimi telefon qilishgan? 93lik 639 48 nomerim. Gaplashishga imkoning yetadimi? Duxing yetadimi? Mana kommentariy yozyapsan. Senga o'xshagan onasi, otasi tarbiya olmagan odamlar ko'pda. Men senga o'xshaganlarni tarbiyalaydigan tashkilotcha ochaman debman. G'ozlarni tarbiyalaydi. Duxing yetsa telefon qilgin. Gaplashib olamiz. Xohla Telegram'dan yoz. Xohla ko'rishib gaplashib olamiz. Viloyatingni aytsang, agar boshqa viloyatdan bo'lsang, men 15-tisdag kuni O'zbekiston bo'ylab chiqaman, boraman oldinga. Mana bu yerda la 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 qilasan, telefon qilgin, sen bilan gaplashib olaman. Nimani qayeriga, nima qilishdi, men senga tushuntirib beraman. Akalar sog' bo'lasizlar. Sizlar bilan Surxondaryodan Termizdan Umidjon. Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangi biznes bilan shug'ullanaman va daromad qilaman. Rahmat, sog' bo'lasizlar. Alloh razı olsun.